Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari. Mana bugun biz sizlarga Farg'ona viloyati Bog'dod tumani 46 chorva bozoridan qo'y bozorimizni bugungi kundagi narxini yordam beramiz. Bugun 18 aprel haftaning payshanba kuni. Bugun bu yerda go'sht 85 ming buqa go'shti bo'lyapti degan, 95 ming qo'chqor go'shti bo'lyapti degan. Mana shu yerda qo'chqorlardan boshladik. Yemlanib turgan, yana boqsa bo'ladi degan. Bor baraka. Hammasi bo'lganga bitta qo'zi bonus. Hammasini olaveraman. Bor baraka. Bunda o'zi bitta qo'zi, ikkita ham beraman sizga aka. Bor baraka. Mana bog'loqda turganlar nech bo'lar ekan? Ha? Aka 4 dan o'tib beramiz. 4 milliondan o'tib beriladi deyapti. Savdosichi 32-33 3200, 3300 dan bo'lib turdi ekan. Klass tortilgani bormi ichida? Bitta qo'y bor. 70 kilo. Tirik vaznga 70 kilo. Yoni berdagi. 5 kilo. Tarozga nechta pul qo'yib beryapsizlar? 50 ming qo'yib beraman. Kamol. 500 ming tushib beraman. 1000 ming tushib beraman ekan. Nomerni aytib qo'yingchi. 203-06-77. 90 nechalik? 91 lik. Dastlabkaga imkoniyat bor? Dastlabkasi bor? Dastlabkaga imkoniyat. Amaki nechi bo'lgan qo'chqor? Qo'chqorni dastlabka qilamanmi? Qo'chqorni. Aka kelmaymi? Yo'q, masalan Toshkentdan telefon qilsa, olib borib beradi-da. Hozir shuna bo'lib ketdi. Ha, shuna bo'lib ketdi hozir. Pulni nechi bo'ldi deyapsiz? 3 million 50 so'rashyapti. 3 million 50 savdo bo'ldi. 3.5? 3.5 bahoyi deyapti. 3 million 500 bahoyi deyapti. Assalomu alaykum. Bizda kuzattirar ekan, obunachilardan ekan. Bunisi qo'chqor, bunisi nima oqi? Qo'chqor. Qo'zi qo'chqorlar. Nech pul deyapti endi? Kattasi nech pul, kichkinasi nech pul? 2 million 500 qorasi, oqini 1 million 800. Bahoyi deyapti. Savdo qancha bo'ldi? Uni 23.5 bo'ldi-da. 23.5. O'z bahosi bo'lib qopti. 50-ga qaramang endi. Bunisichi? Salom aka. Bittan jangiz sal. 15 qilmadi. 15. Unda kincha qo'shar ekan lekin, ha? Nechta qo'shish kerak? Bozoringizni bersin. Ana 3 ta boqma qo'chqorlardan. O'zi hali kishini yormagan bo'lsa kerak. Sifat yaxshi ekan lekin qo'zalardan. Ular necha puldan ekan? 7.5. Uchalasini 7.5. Uchalasini 7 million 500, 2 million 500 dan savdo o'tdi. Ozgina joyi qoldi aka. Ha? 100 ming qo'ysa beray degan joyi qoldi. Mana. Bitta zo'ri qoldi. 100 qo'ysa berib yuborasiz axir? Hozir bilat endi mana joyda. Yo'q, siz o'zingiz bilasiz-ku. Berib yuborasiz axir? Shu ham bo'lsa. Yetdi ham desak ozgina yursak yetdimi? 8 bersin uchovga. Baland aytganim yo'q. Haligisi ko'zingizdan o'tdi, behijoz. Bunoyiz 45 kilodan tepasidanmi? Tortib ko'rmagansiz. Bola 15 ming qo'ydi. 24.5 qo'yadi. Kichkinasi 24.5 ga boribdi. Ko'rayla sayslayapti. Omon. Qo'shon zo'ray. Uzun. Zo'ray ekan-a, mana shu qo'chqorlar. Edilboylar. Sotuvchisi kim ekan? Qani? Bormang aka, qayerdan keldingiz? O'zingiz qayerdan? O'zim Amirobod. Ravod? Amiroboddan. Bog'doddan, a? Bog'dod. Pullar necha bo'lgan? 3 million 500 dan kami bor-a? Taroziga necha pul qo'yib berasiz? Taroziga aka 50 kami bor hozir. 49 kam bor deyapti odamlar. Siz nima deysiz? 49 kam bor. 48 ga berasiz. Kim ko'rishursin aka, sizni kelishtirib, xursand qilib jo'natib boramiz. Gap yo'q. Kim ko'rishga imkoniyati yo'q bo'lsa, ehtiyot dastlabki qilib yuraveramiz. Bor aka buni. O'rta hisobda necha kilo hali qo'chqorlar? Tortilgani bormi? 70 bilan 80 kilogacha. O'rtasida. Ko'p kishi yorgan ekanda, ha? Bitta ikkita bor. Nomeringizni aytingchi? 93 043 043 1193. 1193. Bular. Ha. Ozma-oz yemda turgan.
lekin o'ta baquvat ham. Katta ekan, uni yungini olsa endi bilmayman qanaqa holatda qoladi. Buni ayani mashinaga qo'yibdi. Soni nechta bu yerda? Bide 21 qoldi, 27 deydi. Ayobayga dungiga dedi-yu. Nech pul? Kelishursin aka, kelishtirib beraman, ursan. Dastakalar. Optimaga nech pul berasiz? Shundagina o'tib beraman. 3 million 500 ekan, optimga o'tib berilar ekan. Xaridorlar ko'p turibdi-da, oldida qani, o'tib olaychi. Yangi so'roq qo'yaqatda. Bitta qo'shmayapti. Ha, shu 3 ta qo'chqorni savdosi bo'lyapti endi. Bittasi nima, ikkitasi. Hoji bo'y, qaysiga pul beryapsiz? Bittasiga. Qancha pul berdingiz? 28. 2 million 400. Ha, 28 ekan. 28. Edilboyda qarang. Shu uzun narsa ekanmi? Mana. 1 metr 5 chiqam, 1.5 chiqam. 1.5 chiqam bu. Balandlik. Gulchagansiz. 1.10 chiqadi. 4 kishimi qanaqachi? 4. Aytilish bo'lsa qancha? Ketdi bu aka. 8. Sotildimi? Yo'q. O'k kichkina sotildi. Qancha ketdi? 2 million 900 ga. Barakas bo'lsin. Sen arqara qo'yib turasan, arqasini ko'rsatib. 2 million 900. Mana qo'chqorimiz mana 8 million narx aytilyapti. Nech pul ko'rdi savdo? 77 6 million 700. 130 ni qaysi tarafida? 130 qaysi tarafida? Iparog'ini. 40-chi. Yoni berdi, ha? 140 atrofida ekan. Bo'sh telefonchilar. Oho. Nomer bora? Yo'q. Ishchi zo'r ekan, mana shu qo'chqor. Puli nech bo'lar ekan, aka? 5.5 million bor. 5.5. Savdo qancha bo'ldi? 4.5 pul. 4.5. Ektish? Ha? 4 kishi. Zotga. Sakatarog. Qanchadan ketdi qo'chqorlar? 2 million. Ha? Savdo qildi oldi shekilli. Undan bepoy oldi. Qop qora qo'chqorlar nech bo'ldi? 5 ta. Ikkalasiga 5 milliondan kami bor. Chalolar. Tirik vazni nech kilo bor? 100 kilo osh. Savdo qancha ko'rdi? Savdo gani yo'q, aka. Jazman savdo bo'lmoqda. Qorozi qo'yib beraveramiz. Nech bo'l? 50 ming bo'lsa yaxshi edi. Bo'lsa yaxshi, lekin o'tib beraverasiz. Beraveraman. Nomerni aytingchi. 90-lik 587 61 62. 587 61 62. 62. Vahima, yo'q qo'chqorlar, ha? Bu qovib ketdi, janob. Ko'rdingizmi ular? Ha? Ko'rdingizmi? Egasi yo'qdan. Nech bo'ldi qo'chqorlar aka? 5 million. 6 tasi, 7 tasi 45 million deysizmi? 7 tasi 45 million. 6 million 500. Yetib yetmagan holatda ekan. Faroziga nech pul qo'yib beryapsiz? Faroziga 55 million deysiz. Tirik vazninga 55. Semiz. Eng kichkinasi ham 95 ni tepasi bo'lsa kerak qo'chqorlar. Non ulari 120 mi? Shunaqa chiqadi. 55. Qaysin savdosi bo'lyapti hozir? Qaysin savdosi bo'lyapti? Yo'q, hozir hammasi bo'lyapti. Bir joyga qancha pul beryapsiz? Aka qancha pul beryapsiz? Boshlagan.
Aşağıdan video yapma. Hamaki aldınız mı lardı? Yok. Satıyorsun mu? Yok. Doğru cevabım yok. Ko'p qochqardi qani. Sifat ekanda. Puli nechi bo'ldi nega qochqonlar? Berorasizlar aka, 4 dan berorasizlar kami bor. 4 dan. Xaridorlar qancha pul berdi? Onalar kichkinalarimdan so'rashyapti. O kichkinalarnichi? Kichkinasini so'rashgan yo'q. Eng kattalar 3.5 dan savdosi bo'lyapti. Tortib ko'rilganmi? Tortmaganmiz. 70 Tepe pas. 80 kiloga kamroq. 75 kilo oshib. 75 kilo oshib 80 ga ozgina kamroq. 3 million 500 dan bo'ldi. Bermadi. Hech arzonni ko'rmayapsizmi? Arzon. Nech bo'ldi ochqonlar? Ularni hammasi bo'lganidan kamroq. Hop. Taroziga nechmi qo'yib berasiz? Taroziga 50 mingdan qo'y. 50 ming. 45 dan qo'yib beringchi. 50 dan qo'y. Xalq mazza qilsin deb. 45 liklari uyda bor. Bor, yaxshilar zo'rlayapti. Klass nechi kilo bor, aka? 90-95 kilo atrofida 4 million 500 dan narx aytilyapti. 50 hisobida. Bir joyga nechi pul qilib berasiz? Bo'lganda kelishtirib beramiz. Kelishtiramiz. Nomeringiz aytingchi, 50 narx aytilyapti. Kam bor ekan. 90-lik? Yo'q, 90. 90-lik? 587. 587. 61-62. 61-62. Uyda seroq qo'ydi. Uy qayerda? Qo'qondan keldi ekan. Ha. Nech pul oldi? Qasam beramiz. Menga rejish beramiz. Ay, yeting. Bahar aka, yildek pul berdim aka. Hayde. O'zlardan ham ko'rsataychi. Beraman dedi. Baraka bo'ldimi qo'zilar? Yo'q. Qanchadan bo'ldi? 14 dan. Qo'chqor savloq. Qo'chqor aka hammasi. 1 million 400 dan bo'ldi ana joylari. Edilbay so'raganlarga. Ana. Shu qo'zi. Qo'zi tushdi. Shu qo'zi. Ha. 2 million 700, 2 million 800 dan sotilyapti. 5 million? 5 million 500. Ikkalasi 5 million 500 bo'ldi. Bu kattalar nechi bo'ldi? Bo'ldi, bo'ldi. Bular 3 million 800 dan qilyapti. 3 million 800 dan. Nech kilo chiqadi ular? 50 kilo. Go'sh. 50 kilo. Qancha olyapti dedingiz? 3 million 800. Telefon nomeringiz bormi? 94-lik. 490 63 00 dehqonmisiz? Bo'ldi. Usti bor, eskilardan ham ko'rsak, mana yakka usti bor. Bolasi yo'qmi ular? Bolalar. Bor. Boshqa yerda turdi. Puli nechi pul? O'zim chiqdi. Puli nechi pul? Puli aka, bir yarimdan, bolalarim. Bolalari bittadanmi? Takami hech kim. Nima? Uvochi hech kim. Aralash ekan. Savdosi qancha bo'ldi aka? Savdosi 3 million. Uchalasi 3 million bo'ldi. Mana 1.5 dan narx aytilyapti. Qo'zi qo'chqonlar nechi puldan ketdi? 1 million 900 dan. Ona bolani nechi pulga olding, polvon? Bola nima? Bola qo'chqoncha 26. Telefon nomeringiz bormi?
Baraka bo'ldi akalar. Sotilik chiqdi. Amakin hech bo'lar ekan ona bola. Qanchaga oldingiz? Qancha? Ko'rmiling 200 xolos qo'chqorcha. Zoti bor, hisob. Sherigini ham olib kelyapti ona. Xo'sh, nimaga egiz aytdim? Qirg'iz zotdan. Egizmikan yo qo'shilib ketyapti? Bitta qo'zini ilgashtirib ochib ketdi lekin. Barakasini bersa hech gap emas deydi. Baraka bo'ldimi? Qancha ketdi? 4 million. 4 million 300 dedingizmi? Bollar nima? Bir qo'chqor, bir sovliq. Mana yakkas, yakkas. Yakkani bolasi qo'chqor. Qanchaga chiqdi? 3200. Tushdi. Bollari kattasi ham bor, yangi tug'ilgani ham bor. Mana katta qo'zilar qo'chqormi, sovliqmi? Sovliq. Pulni necha bo'lib aytyapsiz? 1.5 dan. Boshdan 300 so'm. Sovliq bollarning o'zini 1 million 500 dan. Uchalasiga necha pul pul berdi? Duvabet yo'loq. Uchalasi. Oldingizmi, sotyapsizmi, amak? Sotyapmiz, sotyapmiz. Bolasi qo'chqormi? Bolasi sovliq. Sovliq. Necha bo'lar ekan puli? 3.5 36 bo'lyapti. 3 million 500, 3 million 600 bo'lyapti. Boladan ajragan qo'ylar. 2 million qancha bo'lyapti dedingiz? 2dan 4. 2dan 4. 4 kishidan. O'g'ichi 4 kishi ekan. Yeti ham ja arig' ham emas, ja semiz ham. O'rtam yonida ja arig'ida esa, o'rtam. Top berasizmi ko'proq? Ko'proq top berasizmi? Yo'q, hozircha yo'q. Bo'ldi. Hozircha yo'q. Bo'ldi. Amaki oldingiz buni? Sotyapsiz. Nech pulga chiqdi? 5ga chiqdi. Hozirgina barakasi bo'ldi. Ona bola. Bolasi nima ekan? Sovliq. Nech pulga baraka bo'ldi? 2 million 450 ga. Ha, bo'ldi. Ola bola nech pul ekan? 4 milliondan. 4 milliondan. Bollar nima? Bir sovliq. Bir qo'chqor, bir sovliq. Savdolar qanaqa bo'lyapti? 7.5 million. 7 million 500 savdo bo'lyapti ekan. Bolasini ko'rasiz? Chi qanaqa qo'ylar? 2ta tutdi. Nomer bor-a? Ha, bor. Aytingchi. 91 lik. 91 lik. 692. 692. 25. Aha. 25 qilib. Hurmatli obunachilar, mana shu yerda videolarga yakun yasaymiz. Hamma chorvasiga topganiga Alloh baraka bersin. Sog' bo'ling, salomat. Ko'paysin. Shitta egasi bor aka, shuni ham ko'rsatib ketay dedik. Ish qanaqa? 6 bo'ldi. Ishi 6. Ikkalasi ham sovliq. Pulni necha pul dedingiz, amak? Pulini 4 million 450 qilyapti. Aha. 4 million 600 bo'lsa sotiladi. 4 million 600 bo'lsa sotiladi. 4 million 450 ga bermay turdi ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 lik. 91 lik. 699. 699. 76 22. 76 22. Enasini to'lar 26 ga jo'natmayapti. 26 ga enasi bermaydi. O'rta dehqonlar. Qaysi kanal?